Assalamu alaykum, hamma salom dostlar. Big Size Kids kanali va doimgidek yaringman. Bugun order closed, ya'ni zakaz zakrich, o'zbekcha qilib aytgan bo'lsak, buyurtma zakaziz atmen bo'ldi degan narsani, yopildi degan narsani ko'rib chiqamiz. Nimaligi haqida. Keling, bundan oldin kuponlar degan masalaga ham to'xtalib o'tamiz. Telefondan kirasizmi, kompyuterdan kirasizmi, farqi yo'q. Bu yerda o'sha telefoningizdan kirsangiz, mana bunda odamchani rasmi turadi. Shu yerda misol uchun my kuponiga bossangiz, kuponlaringiz ochiladi. Va bu yerda ko'rib turganingizdek my zakazi turibdi. Telefonda ham kompyuterda ham bu qism bir xil. Shu qismga bosib turgan bo'lsa, siz bergan buyurtmalar chiqadi, ochiladi. Hozir birinchi bo'lib kuponlarga hozir to'xtalib o'tayin. Просто boshida tushunarli bo'lishi uchun ikkala qism haqida ham ma'lumot berib aytib o'tdim. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda biz zakaz qilgan narsalarimiz turadi. Mana bu yerda ko'rganingizdek order clauses, ya'ni zakaz zakrit, mana zakrit yozib qo'yibdi. Buyurtma yopilgan degan narsa turibdi. Kuponlarga to'xtalamiz. Birinchi, yangi foydalanuvchi registratsiyadan o'tganda unga berilayotgan kupon bor. Kuponlarda birinchi turlari bor. AliExpress o'zi berayotgan kuponi bor, hamma narsa tovarlarga o'tadi va sotuvchilarda kuponlari bor. Kupon prodavca deydi, misol uchun o'sha aynan faqatgina o'sha sotuvchini narsalariga o'tayotgan kuponlar. Bu ekraningizda ko'rib turibsiz, ikkita kupon kuyib ketgan, ya'ni vaqt o'tib ketgan. Bu yerda birinchisi 3 dollarlik kupon, mana 3 dollarlik kupon ko'rib turganingizdek qorayib turibdi mana. Va yozib qo'yibdi bu yerda new user kupon. Mana new user kupon. November free new. Qisqasi 28 noyabrdan 4 dekabrga qadar ishlatish mumkin bo'lgan kupon edi bu. AliExpressdagi hamma tovarlar uchun yangi foydalanuvchi uchun kuponi. Invite undan keyingi kupon bor, ya'ni sizni birov taklif qilayotgan bo'lsa, birov orqali registratsiyadan o'tib turgan bo'lsangiz, qo'shimcha kuponlar olasiz 19 dollargacha. Ba'zi vaqtda mana o'sha gruppada, Telegramda gruppamiz bor, o'sha yerda ham invite kodlar tashlayman. Adashdan invite deb boshqacha nomlanadi, shu kodlarni tashlayman. Yangi foydalanuvchilar uchun shu kodlarni terlay turgan bo'lsa, kuponlar olasiz. Shu kuponlarda mana bu yerda to'rttasi turibdi misol tariqasida. Bu faqatgina o'zingiz registratsiyadan o'tsa sizga bitta kupon beradi. Mana 3 dollar, avvallari 4 dollar edi shu. Mana yuqoriga chiqamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek to'rtta kupon turibdi. Bularda men bergan kodni terilganligi uchun to'rtta kupon bergan. Mana 5 dollarlik, 20 dollarlik tovar sotilayotgan bo'lsa 5 dollar kesib tashlaydi. Ikkinchisi 3 dollarlik, mana bu yerda hali ham ishlayotgan, mana 10 dollarlik tovar olayotgan bo'lsa 3 dollar kesib tashlaydi. Va mana yerda 7 dollarlik, 70 dollarlik narsa olsa 7 dollar kesib tashlaydi turgan tovarlarga. Qisqasi mana shu bular sizga qisqasi gruppada man qo'yayotgan kodlar bor. Yangi foydalanuvchilarga shular teray turgan bo'lsa mana shunaqangi kuponlar oladi. To'rtta kupon oladi. Bu yerda hozir mana qaytarib bo'lmay turgan kupon 30 noyabrdan 5 dekabrgacha bo'lgani kecha kuygan bu va undan oldingisi 4 dekabrgacha bo'lganligi. Aslida buni biz ishlatdik, shunchaki kuyib ketdi. Nimaga kuyganligi, nima bo'lganligini hozir ko'ramiz birgalikda. Boya aytib o'tganimdek, o'sha sahifangizda boshida mana odamcha rasmi turar, o'shanga bosasiz dedim. Hozir man kuponlarni ko'rib chiqdim. Endi biz hozir my zakazini kirib ko'rib chiqamiz. Endi bu sahifamizga keragi yo'q. Mana biz zakaz qilgan narsalar. Order clause dedim. Ko'rib turganingizda mana zakaz zakrit, status zakaza zakrit turibdi. Biron bir savolingiz, biron bir narsa haqida sotuvchi bilan gaplashmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, сообщение продавцу qilayotgan bo'lsangiz, сразу o'sha sotuvchi bilan xabaringiz sahifasi ochiladi. Bu yerda man xabar oldin 2-3 marta jo'natdim, shuning uchun hozir qaytadan o'sha xabarlarni topishim kerak. Bu yerda bor edi сообщение, mana ko'rib turganingizdek tepada turibdi сообщение, telefoningizdan xuddi shunday. Man просто bu yerda сообщение продавцуga bosmayapman ushbu qismda, nima uchun? Chunki 2-3 marta bosganimda biz suhbat qilib bo'lganmiz, yana qaytadan bezovta qilganim yo'q. Biz qilgan suhbatlarimiz tarixi shu yerda turar ekan, ko'rib turganingizdek mana biz oxirgi qilgan suhbatlarimiz. Bu yerda endi order clause degan narsaga to'xtalib o'tmoqchi edim. Bundan oldin tushuntirib o'tmoqchi edim, qanday vaziyatlarda bo'lishiga bitta misol keltirmoqchi edim. Qanday holatlarda zakazingiz admin bo'ladi yoki bekor bo'ladi. Xo'sh, yuqoriroqqa chiqib turgan bo'lsa ko'rishimiz mumkinki shu narsa. Hozir bir daqiqa. Biz bu yerda ikkita narsa zakaz qilganmiz va 6 dollarlik narsani o'rniga biz 2 dollar 30 sent to'laganmiz shu kupondan foydalanib. Bunday pastroq qo'shib turgan bo'lsak o'qishimiz mumkin. Mana количество 1 2 доллара 30 сент yozib qo'ydi, lekin sizlar bu yerda 2 deydi. Ushbu zakaz haqida biroz ma'lumotni ochib beraman hozir. Mana zakazimiz ochilgan, mana qilingan zakaz.
Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda 3 dollar 7 sentda 2 barobar kuponlik davrida zakaz qilganman. Ya'ni bu narsani o'zini narxi o'sha paytda 4 dollarga yaqin edi. Mana bu Черный пятница tufayli narxlar tushirilib, 3 dollar 7 sentdan 2 ta zakaz qilganmiz. Umumiy narxi ikkalasining narxi 6 dollar bo'ladi. Va biz 4 dollarlik kuponimiz bo'lganligini hisobiga biz 2 dollar 30 sentga olganmiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana 2 dollar 30 sentga 2 ta olganmiz aslida. Bu yerda bitta ko'rsatyapti. Va boshqa profildan ham ayni bir vaqtda zakaz qilganligimiz tufayli ikkala zakazimiz admin bo'lib ketgan. Va bu yerda keyin o'sha savollarimni sotuvchiga berganman. Здравствуйте, почему удалили мой скидку? Я купил. Короче, aslida bu narsalarni boshqa odamga zakaz qilib bergandim. Bu bilan aytmoqchi bo'lganim yana bir narsam shuki, agar men zakaz qilib berishni xohlayotgan bo'lsangiz, men faqat o'zim profilimdan zakaz qilib berishim mumkin. Lekin shu paytgacha o'zlarining profillaridan zakaz qilib berayotgandim. Menda lekin bundan keyin unday bo'lmaydi. Faqat bitta profildan zakaz qilishim mumkin. Masalan, mening profilim blokka tushishi mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, inglizchasiga ham yozganman, ruscha inglizcha gaplashish uchun mana 2 dollar 30 sentdan nima uchun 6 dollar 30 sent oldilaring mendan deb yozganman bu yerda. Bir opchani nomidan. Ruschani inglizchani bilganlar buni nima yozilganligini menga tushunib olishadi. Menga mana javob qaytargan. Привет. Короче, ikkita olgansiz, ikkitasi 6 dollar 30 sent bo'ladi. Biz pulni qaytaramiz 3-5 kun ichida deyapti. Mana ham ruscha ham inglizchasini jo'natgan. Men ruscha inglizcha yozganligim uchun. Qisqasi menimcha tushunarli bo'ldi. Bu yerda kupon admin qilingan. Bir vaqt o'zida ikkita profildan narsa sotib olinganligi hisobiga, ikkita profildan kupon ishlatilganligini hisobiga zakaz zakrit qilindi. Bekor qilib yuborildi. Menimcha status zakaza, order class degan savollaringizga ham kuponlar masalasida ham javob berdim. Kuponni vaqtida ishlatmay turgan bo'lsangiz, kuyib ketadi. Shuning uchun narsa olishlaringga yaqin bo'lgan paytda, qo'llaringizda o'sha pul bo'lgan vaqtda registratsiya o'tganlaring ma'qul. Xo'p, muammolaring bo'lay turgan bo'lsa, o'sha tezroq kelishini xohlasangiz yoki misol uchun ikkita bir xil emas, ikkita ikki xil narsa zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, ikkita razmerda zakaz qilib bo'lgan bo'lsangiz, o'sha zakaz bilan bog'liq hamma narsalarni sotuvchi bilan gaplashasizlar. Misol uchun men bu yerdan zakaz qilinardi. Hali zakaz qilish haqida ham alohida video qilaman. Nasib qilsa bugun mana ko'rib turganingizdek, zakaz qilib bo'lganingizdan keyin agar biron bir o'zgarishlar kiritayotgan bo'lsangiz, adresni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda сообщение продавцу turibdi. Shunga bosib sotuvchi bilan bog'lanib, bemalol o'sha savollaringizga javob topishlaringiz mumkin. Narsalaring kelmay turgan bo'lsa, biron bir savollar tug'ilayotgan bo'lsa, bu yerda Yeva degan robotimiz bor ekan, ko'rib turganingizdek, o'sha Yeva degan robot bilan tekshirib ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha Yeva degan robotga bosdim. Zakaz i оплата, спор и возврат degan narsalar chiqib turibdi. Chunki asosiy eng ko'p uchrayotgan muammolar shu. Yana bir narsa, skidkalar kuni, o'sha Черный пятница deymizmi yoki yilda bir bo'lib turgan aksiyalar kunida bir robot bilan va служба поддержки bilan bog'lanishingiz juda ham qiyin bo'lib ketadi. Chunki tushunarliki, количество заказов, qisqasi zakazlar hajmi juda ham kattaligi tufayli sizga o'xshab, bizga o'xshab murojaat qilayotganlar ko'p bo'ladi, ko'pchilikda muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun kunlari bog'lanishingizni iloji yo'q. Zakazingiz yopilgan taqdirda ham ko'pchilikda qiynaytirgan narsa, menga pulimda qanchada qaytarib beradi. Chunki hisobimizdan bizda 2 dollar 30 sent eshitdi, keyin yana bir obnoveniya bo'lib turib, mani hisobimdan ko'proq pul yuborgan. Va bu narsalarni zakaz admin qilinganligini hisobiga order clause degani zakaz zakrit, ya'ni sizdan pulni yechadi va pulingizni olmaysiz o'sha zahoti. Boya o'qiganingizdek, 1-3 kun рабочий дня yozilganida bu yerda adashmasam, hozir sahifani ochib turgan bo'lsak, tushunmaganlar o'qib olishi mumkin vaziyatda, misol uchun sotuvchi bilan muomalalarda mana mantiq ketgan, nima uchun o'chirdilaring va hokazo. Qisqasi o'sha tovar bilan bog'liq har qanday savolni sotuvchiga berishingiz mumkin. 3-5 kun рабочий kunda ichida biz sizga pulingizni qaytaramiz deb yozgan bu yerda sotuvchi. Sotuvchi sahifasida endi chiqib ketsak bo'laveradi. Tushunarli bo'ldi. Biz 4 dollarlik kupondan foydalanganligimiz hisobiga, qisqasi 6 dollar 30 sentlik narsani 4 dollar 2 dollar 30 sentga olgan ekanmiz. 4 dollar skidkanimiz bo'lganligi tufayli. Xo'p, buni bir opchaga zakaz qilib bergan edim. Xo'sh, hozir endi shu muammoga sabab bo'lganini hozir ko'rib chiqamiz. Bu
bitta profil edi, endi yana bitta boshqa profilga kiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda mana My zakazga kiramiz. Birinchisida ko'rganingizdek, boyagi zakaz qilgan narsamiz kosmetika edi, buni ustidagi narsa dori maza ekan. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek order close deb yozib qo'yibdi. Zakaz zakrit, mana status zakaza zakrit debdi va bu yerda boya 6 dollar qancha bo'lgan bo'lsa, bu yerda 7 dollar 56 sent turibdi. Aslida biz bunga 3 dollaru nechta sent ham to'lagan edik. Shu bu yerda ham 4 dollarlik narsa hisobiga, ya'ni bu yerda muammo nima bo'lyapti, nima uchun zakrit bo'ldi? Biz ikkita profildan bitta hisob raqami yordamida xarid qildik. Shuni hisobiga ikkalasida ham skidkadan foydalanganimiz hisobiga AliExpress bizga zakaz qilishni xohlamadi. Shuning uchun agar kuponlardan foydalanganingizda ba'zi vaqtlarda shunday vaziyat bo'ladiki, zakaz zakrit bo'ladi. Ya'ni o'sha sizga skidka qilishni xohlamaganligini hisobiga, har doim ham emas, lekin bu ham uchrab turadigan muammolardan biri. Shu savol menga ko'p berilgan, shuning uchun atayin ushbu videoni qilyapman. Plyusdan xotirlayotgan bo'lsangiz, plyus 3 kun 5 kun ja borsa, bir haftadan keyin hisobingizga qaytarib beriladi, lekin sirasi qaytarib berilmaydi. Ko'pchilikda shu vaqtda panika bo'ladi, ya'ni o'sha xavotirlanish pulidan. Endi narsani ham olmayman, pulimni ham olmayman degan xavotir bo'lishi mumkin, lekin xavotir olmang, o'sha vaziyatga qarab o'sha siz plyusni olasiz. O'zini albatta muammosi bor, bu muammolar oldin ham keyin ham bo'ladi, ko'p aytaman. Xo'p, bu yerda ko'rdik, mana bu yerda sapshinya prodavstvuga bosganman va hozir shu narsani yana bir bossam, bu zakaz haqidagi muammo yana qaytadan ochilmasin. Chunki sapshinyaga bosamiz. Profilingiz yuqorida oldingi qilgan suhbatlaringiz turadi, mana sapshinyaga bosdim va SMS'lar ochiladi, biz qilgan suhbatlarimiz. Bu yerda ham sotuvchiga yozganman. Bu yerda ham o'sha yozgan 3 dollar 78 sentlik narsadan ikkita zakaz qilganligingiz uchun 7 dollar 56 sent bo'ldi degan. Yuqorida bizni qilgan suhbatimiz bor edi, yana aytdim o'sha boshqa odamga zakaz qilib berdim deb. Общее количество biz qisqasi to'laganimiz 3 dollar 56 sent to'lagan ekanmiz bu yerda, 3 dollarlik kupondan foydalangan ekanmiz shekilli. Bu yerda mana qaysi zakazligi, mana nomer zakazda turibdi, nechta zakaz qilinganligi, qisqasi batafsil ma'lumot turadi. Xo'sh, mayli, zakazni nariyoqdan ochilsin ham ko'rishimiz uchun pastroqqa tushay turgan bo'lsak, mana shu boshida qilgan suhbatlarimiz, yozgan narsalarimiz, adres haqida ma'lumotlar, nomer zakazi. Yana здравствуйте, почему удалили мою скидку yozilgan bu yerda. Hello, why remove my discount? Qisqasi inglizchani, ruschani bilay turganlar nima demoqchiligimni tushundi. Man bu yerda yozganim, sochin 3 dollar 56 sent to'lagandim, nima uchun mandan 7 dollar 56 sent yechdilaring degan savolni berganman. Ya'ni shu 4 dollarlik kupondan biz birinchi foydalangandik, keyin ikkita profildan skidkadan foydalanib bitta hisob raqamidan xarid qilganligimiz hisobiga skidkalar admin bo'ldi va bular blokka tushdi deb aytdim yuqorida. Va bu yerda mana sotuvchining menga yozgan javobi 3 dollar 78 sentlik narsadan ikkita narsa zakaz qilganligingiz hisobiga 7 dollar 56 sent yechdik degan. Aslida lekin boshida bizdan 3 dollar 56 sent yechgandi, chunki bittasiga to'lov qilgan edik. Manimcha o'sha kuponlar haqidagi savollarga va order close degan savollaringga ushbu videodan javob topdilaring. Pulni necha kunda qaytarilishi ham tushunarli bo'ldi. Bu odamga endi bu zakaz kelmasligi aniq, chunki order close bo'ldi, faqat pulini qaytarib oladi. O'zlaringga yoqqan narsalarga yurakchani bosgan bo'lsang, o'sha tovar sahifasidan, xo'sh, tovarni o'chaytirgan bo'lsak, agar hozir olmoqchi bo'lmasdan, просто shunchaki yoqqanligi tufayli belgilab qo'ymoqchi bo'lsangiz, korzinkaga tashlamasdan yurakchaga bosasiz, o'sha tovarni sahifasida yurakcha bo'ladi, o'shanga bosay turgan bo'lsangiz, o'sha narsani zakaz qilishingiz mumkin. Bunga juda ko'p misol keltirish mumkin, hozir biron bir tovar ochilsa. Shunchaki bu yerda bizga zakazimiz o'zini ko'rsatdi, mana. Misol uchun ushbu narsada mana bu yurakchaga bosib qo'yib turgan bo'lsangiz, keyin My Желаниядан topasiz. Bugungi videomizda umid qilamanki, hamma savollarga javob topdingiz, shu o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga. Mana bu yerda mana ya'ni misol keltiryapman, shu krem edi, почти 4 dollarlik narsadan ikkita zakaz qilingan, ikkita 4 dollar ma'lumki 8 dollar bo'ladi, почти mana 7 dollar 56 sent va biz bunga 3 dollar 56 sent to'lagan edik. Keyin 7 dollar 56 sentga aylanib, o'sha aytib o'tganimdek ikkita profilni zakaz qilganlarimiz hisobiga kuponlarimiz ham admin bo'ldi, zakazlarimiz ham admin bo'ldi. Hozircha tushunarli bo'ldi va bir narsani aytib o'tmoqchi edim.
agar sizda shunaqangi vaziyat bo'lay turgan bo'lsa, agar o'sha tovaringiz admin bo'lib qolay turgan bo'lsa, order call zakaz zakir bo'lay turgan bo'lsa, plyusdan xavotir olmang. Albatta yo pulni olasiz yo tovaringizni olasiz. Sizni hech qanaqangi hech qaysi bir kidalay qilolmaydi. Har holda xalqaro nimaligini hisob qo'ying. To'g'ri, minus tomonlari ham o'ziga yarasha ko'p AliExpressda, lekin albatta yo pulingizni yo tovaringizni olasiz. Agarda maxsus kategoriyalarda belgilangan qoidalarga teskari chiqib, qonun qoidasini buzmagan bo'lsangiz, qonun qoidani buzgan taqdirda endi o'ziga yarasha nimalari bor, jarimasi bo'lishi mumkin. Xudo shu halmanda unaqa bo'lgan yo'q-u. Tovarni отслеживание qilishingiz uchun bu yerda o'sha narsalarni aytib ketay, tovarni отслеживание qilishingiz uchun ham tovar jo'natilgan taqdirda bu yerda kod bo'ladi, o'sha kod orqali bemalol tekshirib kuzatishingiz mumkin. Xo'sh, asosiy profilimizga qaytamiz. May zakazda hammasi haqida ma'lumot oldingiz. Qolgan unutgan ma'lumotlarimda nasib qilsa o'sha videoni ichida videoda qo'yib ketaman, shu yozuvlar orqali izoh berib ketishga harakat qilaman. Biz hozir ikkita zakaz haqida batafsil ma'lumot berdim. Hozircha bugunchalik shu. Navbatdagi videoda ko'rishguncha do'stlar. Xayr, sog' bo'linglar.